Dasturimiz davom etadi. Yer mamlakatning boyligi hisoblanadi. Uni sotish mumkinmi? Afsus, bugun ana shunday maqsadda pul topishni istayotganlar ham uchrayapti. Qoraqalpog'istonning To'rtko'l tumanida firibgar har bir gektar yer uchun 3 million so'mdan pul talab etdi. Ushbu jinoyat O'zbekiston Respublikasi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi xodimlari tomonidan fosh etildi. To'rtko'l tumani fuqarosi mas'uliyati cheklangan jamiyatning direktori 5 nafar farzandning otasi afsus ana shunday firibgarlik yo'li bilan daromad topishni maqsad qildi. U ushbu tuman fuqarosining ishonchiga kirib, bog'dorchilik va uzumchilikni rivojlantirish uchun 10 gektar yer maydoni olib berishini ta'kidlab, har bir gektar yer maydoni uchun 3 million so'mdan pul talab etadi. Ushbu jinoyat O'zbekiston Respublikasi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi hamda Davlat xavfsizligi xizmati mutaxassislari ishtirokida ashyoviy dalil 30 million so'mni gumondorning olayotgan vaqtida fosh etildi. O'tkazilgan tezkor tadbir natijasida To'rtko'l tumanida yashovchi ismli fuqaro uning ishonchiga kirib, unga 30 million so'm pul mablag'lari evaziga uzumchilik va bog'dorchilikni rivojlantirish uchun To'rtko'l tuman hududidan jami 10 gektar yer maydonini olishni va'da berib, ushbu pul mablag'larini firibgarlik yo'li bilan olgan vaqtda dalil ashyo bilan qo'lga ushlangan. Hozirda gumondorga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan ish qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Amina Qurbonyozova va Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.